Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun minekey termo travertinni bir обзор qilaylik deb kelib edik. Мінекей, жайға басылғаны термотравертиніміздің. Бұның үш түрі бар дейді. 70 000, 120 000, 140 000, үш түрі. Үш түрі бар дейді. Қазір мына басып қойғанымыз, мына басып қойған термотравертиніміз 120 000 сомлық термо. Yana tayini екі түрі бар дейді. Біреуі 70 000 сом, yana біреуі 140 000 сом дейді. Kvadrati. Shuni eslab qolinglar. Мінекей, қазір несіне жағдайını көрсететін болсақ, не астында 3 санты пенопласт, Пенопласт болады о. 3 сантысы пенопласт болады. Бұяғында 1 сантысы өзінің несі болады, құйылған травертині болады. Bu үйдің ıssılығын сақлап тұру үшін көпчілік қазір қызығып Дополнительный Таба. Қатып кететін. Дополнительный qanotlar кафельный клей bilan ustini minekey шуруп bilan qatirib ketaveradi. Hozir har yoqdagi ishlab qo'ygan jerdan обзор ini ko'ramiz hozir. Но просто tushirilganda обзор qilib o'tirmiz. Ja tayin kelganda. Міне, мынау үйдің өзіне басып қойғаны, мінекей. Көріп тұрсыздар. Саман суға сетка қағылып жатыр да мындай. Саман суымызға мінекей мынандайға бірінші болып сетка қағу керек екен. Yaxshi болады дейді, shu vaqtda крепкий болады дейді. Мінекей, текстігін көріп тұрсыздар. Четкий. Міне, бұл жақ беттен ама көрсетіп барамыз. Шығаруға болады, арзан вариант болады. Aa. Жаңағыда біреу келді. Мынау кафель мынауды мынандай ішлемейді. Тек қана мінекей мына термотравертинді іштейді болғаны ұстакелеріміз. Кафелден істеп бере береміз сұраған адамға. Кафелдеп ішлеп бере береді. Ішлей береді, просто мынандай қылып ішлеп шығармайды. Шуны айтайын деп жатырмын да. Міне, мынау Микрофоннан істеп береміз. Микрофоны. Сыртының полный заты да. Фасад не ма? Фасад болса полностью. Міне, мынау бұяқ бет қапталы. Мінекей. Басып қойғанын көріп тұрсыздар, мінекей. Мынау 3 сантысы пенопласт, бұяқ беті термотравертиннің өзі. Жаңа травертиннің өзі. Әне шундай. Егер кімнідір шундай қылып үйдің сыртына бастыраман дейтін болса, мінекей телефон номерлер, телефонның видеоның аст бетінде тұрыпты, мінекей экранда тұрыпты. Шуға бір телефон қылып жібере бересіздер. Әрқайын. Қазір машинаның көрсетіп барамыз. Өзінің реклама машинаны. Мінекей телефон номерлері. Шуға звонок қыласыздар. Хабарлашады. Машина номері. Міне, мынандай қылып төңкелерден іштейміз дейді. Астында обшивкалары бәрісі іштейміз дейді. Міне, мынандай қылып астына кафель басылған, кафельден басамыз дейді. Онысы бар дейді. Термотравертиннің өзі.